Buyuk Britaniyada 12 mingga yaqin hind yemakxonalari bor. Ularning aksariyati oilaviy. Ammo so'nggi yillarda ular bo'hronga yuz tutmoqda. Haftasiga o'rtacha 2 ta yemakxona yopilib ketayotir. Chunki malakali oshpazlar yetishmaydi. O'zim ham oshpaz sifatida shuni aytishim kerakki, bizga ko'proq odamlar kerak. Ayniqsa ayollar. Britaniyada hatto 5 ta oshpazdan bittasi ayol emas. Hind yemakxonalari tarmog'ida esa ularning bundan ham kam ekaniga ishonchim komil. Ish ko'pligidan ba'zan ayolimga qo'ng'iroqlarga javob berma deyman. Pannava Herok Uddin o'ymitda Chili's yemakxonasiga egalik qilishadi. Ishlari boshlaridan oshadi. Mijozlar gohida bir soatcha kutib qolishadi. Taomni yetkazib bera olmaymiz. Chunki bir o'zim ishlayman. Har kuni yemakxonangni sotmaysanmi deb so'rashadi. Kelasi hafta, kelasi oy yopamiz deymiz. Chunki oshpazimiz yo'q. Britaniya muhojirlik qonunlariga kiritilgan o'zgartirishlarga muvofiq, Yevropa ittifoqidan bo'lmagan oshpazlarning yiliga 40 ming dollar ishlagan bo'lishlari taqozo etiladi. Bizning tijoratimiz kichik. Ularga buncha maosh bera olmaymiz. Yana qancha chidab beramiz bilmayman. Hammasi oshpazlar yo'qligidan. To'g'risi, sohamiz o'lib bormoqda. Bu yemakxona esa boshqalarga o'xshamaydi. Faqat qizlar, biror bir erkak yo'q. Manju 82 yoshda, Brightonda o'zining yemakxonasi bor. Kim boshliq? Men boshliq. Manjuning yemakxonasi faqat xotin-qizlar mehnatiga tayanadi. My dream. Har doim shuni orzu qilganman. We cooking like home. Taomni xuddi uydagidek tayyorlaymiz. Oilaviy tijorat. Shu bois juda yoqadi. Bu yerdagi shijoat kishini ruhlantiradi. Ammo yopilib ketmasliklari uchun bu kabi ayollarning soni yanada ko'payishi kerak. Manju, bu yerda hammasini taniydi-ya? Everybody loves me. Bo'lmasa-chi? Meni hamma yoqtiradi. Yes. Oh, that's lovely.